Воскресный yakshanba bo'ladi. Fu, Salimjon, qildingmi? Man горшок o'rgatuvdimku, bor, ko'tingizni yuvib keling endi, boring. Boring, bolam. Shu bog'chaga ajoyib yigitda kuyov qilmoqchiman. Voy, baraka topasiz, juda yaxshi bola. Boburjon, bu yoqqa bir qarab boring. Hozir, bolajonlar. Boburjon, men sizni kuyov qilmoqchiman. Faqat ichki kuyov. Ichki kuyov. Lekin men ishimni yaxshi ko'raman-da. Voy, erga tekka, voy, anaqa to'ydan keyin ishlayverasiz. Mayli, shartlarimga ko'nsanglar bo'ldi. Roziman. Ha, oyijon, qani, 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 бёдра larni qimlatamiz. Молодец, oyijon. Dada, nima bu qilib? Nima mana qotgan muskulni bo'shattiramiz, dadajon. Bel og'riyapti-da. Ha, qani, hammamiz bo'lmasa утренник ka ulgurmaymiz. Burxon! Choyxonaga bormaysanmi? Boring, yo'qoling, dadajon bugun o'ynamaydilar. Bugun mashg'ulotlari bor. Millat, yangi kuyov yomon chiqdi-yu. Qani, dadajon, chalg'imaymiz. Oyijon, бёдра, бёдра, вот. Dada, nega обед da uxlayapmiz? Hayt! Tush chiqib keldingmi sen, ha? Bor, tush chiqib kel. O'g'il topgan kuyoving bilan hayotimda обед da uxlamaganman. Dada, eshityapman man hammasini. Ha, bo'pti. Тихий час. Xo'p. Bolam, jonim. Bobur aka, biz спальня da uxlaymizmi? Ey, tarbiyasiz. Qanaqa спальня? Gruppada uxlaysan, kir, тихий час. Bor, tush chiqib kel. Kartoshkani ruschasi nima? Kartoshka. Картофель bo'ladi. Sabzini ruschasi nima bo'ladi? Морковель bo'ladi. Shunda piyoz луковель bo'ladimi? Barakalla! Луковель bo'ladi piyoz. Topganlarga sifat shirinligidan beraman. Sifat shirinligi bilasizlar, trendda. Topolmaganlarga esa shataqdan beraman. Ha, dadajon, yo'l bo'lsin. Тихий час tugadi, bir aylanib kelay. Men sizga chalg'itmang dedim dadamni. Yovvoyi. Mashg'ulot qildingizmi? Ko'raychi. Yo'q, shu мороженое mi? Karta chizdingizmi? Orqa. Bu orqa emas, o'rganib qolibsan. Ichkariga, gruppaga, давай. Uxlamang. Mani shartimga chidasanglar kuyov qilinglar dedimmi? Yo'q, keling, yovvoyi. She'r aytsangiz urmayman. She'r bilasizmi? Non yopgan, non yopgan mening oyim. O'sha non yopgan oyingizni oldiga 3 sekundda ucha olasizmi? Uching, yovvoyi, uching. Qanotlaringizni qoqing. Bo'y, qo'l o'zingni bog'changda o'yna.